Assalomu alaykum, Tornado rasmiy kanalining obunachilari, uzoq yaqindan biz kuzatib borayotgan akalar, ukalar, qadrdonlar, hurmatli chorvadorlar. Xo'p, qo'chqorlarga, sigirlarga, novvoslarga mana yemlardan, puxlardan ko'rsatib beraman. Xo'p, kim qayerdan ko'ryapti, kommentariy yozib, bittadan layk bosib qo'yasizlar, layk tugmachasini bosib qo'yasizlar, mana shu yerda pastda bo'ladi. Xo'p, buni 5 3000 qanchadan sotdingiz? 3,5 qilib beraveramiz ko'proq. Ko'proq olsa 3,5 mingdan qilib berasiz, доставка qilib mana shu mashinada olib borib ham berasiz. To'g'rimi, aka? To'g'ri, aka. Buni qancha qilib berasiz? Foizi ko'proq, 4000. 4000. Nechi foizli? 70. 70 foizlimi? Bu sho'rxani o'rniga. He. Nechi pul bu? Bu chigitli yaxshisi 3300. 3300 so'm. Yaxshi. Akalar, chorvadorlarga jo'natib qo'yasizlar, chorvadorlarga jo'natib, kommentariy yozib qo'yasizlar, kim qayerdan ko'ryapti. Xo'p. Adres Ziyazam olaymiz. Bo'ldi. Nechi pul so'rayapsiz, tog'a? Yo'q, men bunisini olyapman. Qancha? 3000 desam unamadilar. Qancha baho aytdingiz bunga? 3300. Bering. Mana saxiy odamligingizni hamma ko'rsin. Sizdan birov narsa olsin. Nomerda ayting. Nomerda ayting, ha, xudo xohlasa ertaga chiqaraman. 3000 dan pastroqqa tushsa, mana maqtab yuboraman rost. Yomon maqtayman, man ham, tog'a. Nomer nechi nomer? 94. 94lik. Maqtab yuboramiz, ha. 3 ta 0 86 86 0. Rahmat, hoji aka, salomat bo'ling. Xo'p, akalar, mana. Mana ko'rsataman, sho'rxon ko'rsatib bo'ladigan nechi pul, aka? 2800 qilib. 2800 so'm. Olib borib berasiz. Ko'p akana mashinangizda? Yaxshi. 2800 so'mdan sho'rxon o'rniga. Nomeringiz nechi? Xo'p, 93lik. 93. 27. Ha. 46 67. 46 67. Rahmat, bozoringiz bersin. Hormanglar, assalomu alaykum. Nechi puldan, aka? Mana chanaliklari bor ekan mana. Mana. Puxligi bor, chanaligi bor. Nechi pul, aka? Ko'pligi 2200 so'm, chanaligi 3400 so'm qilib beryapti. 3400 so'm qilib berasiz. Kami ham bor kamiga. Bo'ladigan anaqa. Kami ham bor kamiga. Ko'proq olgan kelishamiz. Доставка bor. 500 kilo olish kerak kamida. Ammo effekti zo'r bo'ladi, ha? Bu malari nima qilmaydi, mana ular, mana chanaqlar. Bo'lgan, maydalangan. Ya, mishol mazasi selosga qo'shib yuborsam, chanaqlarni. Ijtimoq qilmaydi, uvib qoladi, vitamin bo'ladi-da, to'g'rimi, aka? Nomeringiz nechi, nomeringiz? 90lik 231 231 78 31. 78 31. Mana shu akamiz, akalar, yaxshi tanib olinglar mana. Yem, cho'r, bu qo'chqorlarga ham bo'laveradi. Sog'liq qo'y. Ha. Yerga ham bo'laveradi, pokiza narsa. Yaxshi, rahmat. Bu ham sizdan, a? Bu 4000 mi, tog'a? Aka, nechi foizli bu? 75. Ha. 70 foizli. Bo'laveradi. Yaxshi. Bu ham sizniki, mana u. Bu chang ketayotganingiz ham sizniki. Mana ham siznikimi? Chanaqli nechi pul, aka? Chanali 3,5 ming so'm. 3,5 ming so'm. Kami bor. Доставка si bor. Va alaykum assalom. Omonmisiz? Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, tuzukmisiz? Nomeringiz nechi, nomeringiz? 91 105 91 105 62 24. 62 20 4. To'g'ri, baraka toping, rahmat. Mana mashinadagilar qarang, оптом olaman deganlarga mana. Оптом bozordan. O, buni orqamda ham simidan ekan. Qumtepa chorva bozoriga kelaverasizlar, akalar, Qumtepa chorva bozoriga kelaverasizlar. Shu yonida mana bu yerda No'xat oshxonasi bor. No'xat oshxonani orqa tomonida, akalar. Mana bu yer Qumtepa bozori. Mana. Xullas, mana shu sizdanmi? Bu nechi pul? 1 380 000. Turishi. Nechi kilo? 730 kilo. 730 kilo. Taroziga nechi puldan tushadi? 1900 so'm. 1900 so'mdan. Bu ham sizdan. Xullas, hammasiga bitta nomer beraverasiz? Yo'q, hammaniki отдельно. Отдельно, отдельно mi? Bu sizniki o'zi qaysi biri sizniki? Ha, sizniki bunisimi? Ammo bir xil ekanda, to'g'rimi? Bir xil ekan. Buni kilosini qayerdan bilyapsiz? Ortib kelganmizda. Ikkovi ham sizga qarashlimi? Yo'q. Ha. Ha, nomer nechi, birinchi siz ayting nomeringizni? 50. 50, ha. 771 771 39 22. 39 22. Taroziga 1000 nechi so'm qilib berasiz? 1900 so'm. 1900 so'mdan qilib berasiz. 60 kilometrgacha доставка si bepul. Ha. Siz qancha qilib berasiz? 1900 so'mdan qilib berasiz. Nomeringizni ayting. 90lik. 531 531 51 Ha. 00. 51 00. Men o'zingizga ko'rsatib qo'yay mana. Asha ikkalasi. Doim shu bilan shug'ullanasizlar, ha? Adres yozamanmi sizlar ham? Toshloqdansizlar, ha? Qo'yga, molga, chorvaga hammasiga bo'laveradi. Otam yuradimi ot? Endi beryapti kimlardir, aka. Yeydi. Bu kimdan bu? Tog'ana. Ha, bo'laveradi. Tog'a qaramadi-yu. Bo'laveradi, bozorlar ham bersin, rahmat. Bu qirg'oq ekan, bu sizlardan masalan. Elanmagan variant. Elansa ashna bo'lib qoladimi? Ne kimnikimi? Yo'qmi? Ha, 91 120 0009 to'g'rimi? Telefon qilishaveradi shunga. Nech pul ekan bu? Narxi bilaring? Ha? 1300. 600 so'm farq qilayotgan bo'lsa, meni fikrim akalar, 600 so'm farq qilayotgan bo'lsa, meni olaveringlar. Ya'ni o'zlaring bilasizlar, mana qarang. Kimga qanaqa? Nech pul qo'ra aka? 1800. 1800 so'mdan. Bizni bijilatib olib qo'ying. Assalomu alaykum, omonmisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. 1000 qancha dedingiz? 1800 so'm. Nomer berasizmi? Beraman. Ayting. 93lik 93lik 134 134 64 54. 64 54. Barakasini bersin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ketdik. Yaxshimisiz? Charchamasizmi? Kelavering, mana shu yerdaman, kelavering. Nima bo'lyapti? Kim ekan bu? Jahongir, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Asadbek aytganiki. Nomeri necha edi buni? Akram aka. Keling. Nech bildan mana ular? Nariga 3400 so'm beryapmiz. Buni, mana uni. 3400 so'm, ha? Mana uni 2000 qilib beryapmiz. Xo'p. Narigini 1800 so'm. Bu nomeringiz necha edi? Akram aka? 99 99lik 632 632 1403. 1403. Rahmat. Sizniki qanchadan, Jahongir? Aka, Ha. Optimga o'zi bo'lib bir tonnaga 3300 so'mdan qilib beramiz. Bir tonnaga 3300 so'm. Necha foizli? 50%. 50 foizi 3300 so'mdan. Ha, 50% 100 bir xil. Bir xil aka. Qoplarini tashlab kelasiz. Qopi bilan. Borganda to'kib-to'kib olishaveradi. To'kishib olaveradi. To'kib olaverasizlar, xolisini qopi bilan qolaveradi. 3300 so'mdan. Nomer necha? 90lik 90lik 585 585 87 68. 87 68. Mana shu bola, mana shu yigit. Salomat bo'lasiz, Jahongir, omon bo'ling. Mana shularni, mana shular tashlab ketmang, mana shu insonlarni. Nech puldan bu? 2800 so'm berdi hoji aka bu. 2800 so'm. Sho'rxali dirabgadan o'tgan. Drabelkadan o'tgan sho'rxali. Simi yo'q, changi yo'q, mana qopda vagonda. Vagonda, to'g'rimi? Cheklanmagan miqdorda bor. Nima deysiz? Cheklanmagan miqdorda bor, olib kelib beramiz. Cheklanmagan miqdorda. Qopi necha kilolik? 46 kilo, 60 kilo, 66 kilo. 59 kilo, 64 kilo, 66 kilo qopiga yozilgan. Tortib olaverasizlar ham. Nomer berasizmi? 91lik 91lik 671 671 90 94. Akalar, hamma chorvaga bo'laversa kerak. Rahmat. Odamlarni ham olib qo'ying. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum. Bu necha puldan bo'pti? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Mana shu ikkovlarni olib qo'ying. Ha. Ammo videoni ertaga qo'yaman, ertaga ertalab. Qachon qo'ysam tomosha qilib turamiz. Ertaga ertalab, ha? Xo'p. Sotilmaydi. Ha, bo'laveradi. Barakasini bersin. O'zizchi o'ziz? O'zichi o'zi. Aytmadingiz, qo'rqoq qo'yon yuradi, nima dedingiz? Sizgimi? Sizgimi aka? Nechi pul bu? 2600 so'm deyapti. 2600 so'm. Sho'rxali, ha? Mana mashinada bor. Bunisi sal xirarog'i. Nechi pul bu? 2000 so'mdan. 2000. 2600 so'm razista qilayotgan bo'lsa, bundan olaveringlar. Shirali, shiraliroq, to'g'rimi? Hozir Tornadoga olyapman aka. Chimyong'izga assalomu alaykum. Omon. Ertaga qo'yaman ertalab, ha? Xo'p, tayyorlab qo'yaman. Nomer berasizmi aka? 90lik 232 232 85 86. 85 86 Telegramingiz bor. Dastlabkilar kelishiladi, yaqiniga qarab. Rahmat. Bozorlar bersin, rahmat. Mana shu yerdan shunday qilib fonga qo'yib qo'ysam nima bo'lar ekan? Ancha qilib fonga qo'yib qo'yaman, nasib bo'lsa. Rahmat. Ketdi yashi. Ana shu yerda ikkitasi bor, shunday olib qo'y. Ketamiz. Nima deysiz? Bu sho'rxa nechi pul? Sho'rxa mag'izli ekan, e? Mag'izli ekan, e? Ha, ye. Xolos chorvadorlarda molini o'ylamaymizda, qornini ham o'ylaymizda biz. Nechi pul dedingiz? 3600 so'm. 3600 so'm mag'izli tirnaq ekan u. Ha, qarang. Sho'rxadan ham baquvvatroq ekan. Kami bormi? 3,5 ming qilib beramiz. Sho'rxa nechi pul o'zi bu do'konda? Shuni atrofida bo'lsa kerak, 1-2 kishi baribir bo'ladi. Nima deysiz tog'a? U yaxshimi, bu yaxshimi? Bu yaxshiroqqa o'xshaydi meni fikrim. Nomer nechi nomer? 90 90lik. 291 291 1204. 1204 baraka toping. Mana shu nechi pul ekan? Nechi pul edi do'stim? 4000. Hozir ey do'stim, 1 minut. Ha? Instagramga bitta olamiz. 4000. Nechi foizli? 70, ha, 60 foizli. Nomeringiz nechi? 3. O, nomerda qaranglar, mashalloh. Nomerga lag bosib qo'yasizlar. 90 231 88 78. Rahmat. Chimyonimiz Tornado rasmiy kanali aka. Ikkita, uchta kanalim bor-u. Ha. Bo'ron Chimyon bilar ekan, sen qoyil, ey. Rahmat, salomat bo'linglar. Omon bo'linglar, rahmat. Tog'a, yaxshi kunda uchrashaylik. Xo'p, qadrdonlar, akalar, ukalar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmaymiz, yana uchrashamiz.